O'zbekistonning barcha tuman va shaharlarda qizlar salomatligi markazi bo'limlari tashkil etildi. Toshkent pediatriya tibbiyot instituti klinikasining bolalar ginekologiyasi bo'limi negizida Respublika qizlar salomatligi markazi, shuningdek Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazlari hamda Toshkent shahar o'smirlar dispanserining bolalar ginekologiyasi bo'limlari negizida qizlar salomatligi markazlari faoliyat boshladi. Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari Elmira Basitxanovaning so'zlariga ko'ra, qizlarga malakali ginekolog ambulator yordamida ko'rsatish maqsadida barcha tuman va shaharlardagi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda qizlar salomatligi bo'limlari tashkil etildi. Maqsadimiz mamlakatimizdagi 5 milliondan ziyod 18 yoshgacha bo'lgan qizlarni qamrab olishdir. Ushbu markazlar qiz bolalar va o'smir qizlarga yuqori texnologik, ixtisoslashtirilgan malakali tibbiy yordam ko'rsatishning zamonaviy infratuzilmasini rivojlantirishda alohida o'rin tutadi. Keyinchalik ushbu markazlarga bo'lgan talabga qarab faoliyat qamrovini yana kengaytirib borish ham ko'zda tutilgan, deydi vazir o'rinbosari. Qayd etilishlaricha, qizlar salomatligi markazlari qiz bolalar va o'smir qizlarga maxsus tibbiy yordam ko'rsatish, bolalar ginekologiyasi bo'yicha yuqori texnologiyalarga asoslangan o'quv, ilmiy va moddiy texnik bazani shakllantirishga yo'naltirilgan. Bundan tashqari, to'plangan tajribani respublika sohaviy muassasalariga yetkazish, shuningdek bolalar ginekologiyasi sohasida diagnostika, davolash, profilaktika va reabilitatsiya bo'yicha yuqori texnologiyalarga asoslangan ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam berish borasida ham faoliyat olib boradi.